Akalarim bilan ancha muncha urushib, talashib, ancha muncha asab ketkazib va bu narxga erishdim, akalar. Sizlar uchun juma kundan mana bu двойка larimizni bor yo'g'i 159 ming so'mdan sotuvga chiqazyapmiz. Akalar, modelini mana ko'rsanglar bo'ladi, o'zinglar tanib turibsizlar. Trendy Dior двойка miz bo'ladi. Ko'rinishi mana ko'rsanglar bo'ladi. Скромный ishlangan, cho'nchaklari bor, ikkitalik замок. Mana bu yerdagi astari o'zi shundoqqina bildirib turadi qaysi brendga tegishli. Ichlarini mana ko'rishinglar mumkin. Sifatlari zo'r, xudo xohlasa. Капюшонка si ulanib ketgan va mana shalvarini ko'rishinglar mumkin. Ranglari, akalar, серый, yashil, темно-синий va qora rang bor. Xullas, juma kundan sotuvga chiqadi. 159 ming so'mdan xarid qilsanglar bo'ladi. Va bundan tashqari, akalarim, sviterlarimizni ham tayyorlab qo'yganman. Bor yo'g'i 99 ming so'mdan. Расцветка larini ko'ryapsizlar. 4 xil modeli bor. Akalar, birinchisi ko'rishinglar mumkin. Ranglari mana. Ikkinchisi yoqali variantimiz bo'ladi. 3 xil rangi bor yana. Uchinchi modelimiz Maxima Duty. Ikki xil расцветка si bor, темно-синий bilan qora. Va mana yirik полоса bilan ishlangan Loro Piana modelimiz расцветка lari bilan. Xullas, akalarim, narxlar zo'r, 99 ming so'mdan bu ham chiqyapti. Xudo xohlasa, juma kunidan hammanglarni do'konimizda kutib qolamiz. Foydalanib qolinglar.